Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnik ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan yuk avtomobil, avtomobil agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan T40 traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Rullari dazatir. Narxi yakiladigan bo'lsak, narxi 35 million so'm oz-moz kami bor. Manzil Surxondaryo viloyati Angor tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustiga sotishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan yumiz traktor sotiladi. Traktorning texnik holatiga keladigan bo'lsak, traktorning texnik holati 100 motor bosilgan, turbo kompressorli. Rullari lifan, buldozer, vompom, hamma narsasi bor. Balonlari 18-18, maksimum balonlar. Xullas kalom hamma joyi soz holdagi texnika. Bu texnikani olish kerak va tindirmay ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefonda texnikani ustiga gaplashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Buxoro viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolsali MTZ traktori sotiladi. Bu traktori yili 1995-yil. Texnik holati yaxshi, ishga tayyor holdagi texnika. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 145 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyatida. Qolgan barcha va batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ 80.1 traktori sotiladi. Bu texnikaning ishlab chiqqan yili 1986-yil. Ishlab chiqarilgan, texnik holati a'lo darajada turibdi. Bu texnika yurib turgan texnika, hech qanday xarajati yo'q. Bu texnikaga agregatlari pirsib pulligi qo'shib beriladi. Manzil Samarqand viloyati Ishtixon tumanida. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 90 million so'm, oz-moz kami bor. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustiga savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ traktori sotiladi. Bu traktorning texnik holati a'lo darajada, yurib turgan texnika. Bu texnikani olish kerak va ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 70 million so'm, oz-moz kami bor. Qolgan ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan TTS 80 traktori sroshni sotiladi. Texnik holati a'lo darajada, ishga tayyor holdagi texnika, rasvodi umuman yo'q. Bu texnikani olish kerak va ishlatish kerak. Manzil Samarqand viloyatida. Narxini texnikani ustiga savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 kolsali T28 traktori sotiladi. Bu traktorning texnik holati soz holdagi texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 12 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyati Urgut tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin.
Navbatdagi sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holda bo'lgan T21 traktori sotiladi. Texnik holati yurib turgan texnika, hamma joyi soz ishlaydi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 30 million so'm moz-moz kam bor. Manzil Sirdaryo viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizning navbatdagi sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holda bo'lgan traktor sotiladi. Bu traktorning texnik holati ham yurib turgan texnika hamma joyi soz qoldi. Bu traktorga qo'shimcha agregat puliga qo'shib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 45 million so'm moz-moz kami bor. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ traktori sotiladi. Bu traktorning motori qora motor. Holati a'lo darajada, soz holdagi texnika. Bu texnikani olish kerak va ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 48 million so'm moz-moz kami bor. Manzil Farg'ona viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan tilichka agregat sotiladi. Bu agregatning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Bu agregatni narxiga keladigan bo'lsak, akamiz narxini telda gaplashamiz. Agregatni ustira deb aytib o'tmoqda. Manzil Samarqand viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqam bilan bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan silk agregat sotiladi. Bu agregat hamma joyi soz holda, nahal holda turibdi. Bu agregatni ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 8 million so'm moz-moz kami bor. Manzil Qashqadaryo viloyat Nishon tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqam bilan bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolesali TTZ traktori sotiladi. Bu traktorning yili 2009 yil. Hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Narxi 30 million so'm moz-moz kami bor. Bu akamizda yana bir tilichka agregatlari bor ekan, uni ham sotaman deb aytib o'tmoqda. Uni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 15 million so'm moz-moz kami bor. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan T28 traktori sotiladi. Texnik holati yaxshi, ishga tayyor, xarajati yo'q. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 18 million so'm moz-moz kami bor. Qolgan ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan yuk avtomobili sotiladi. Bu avtomobilning yili 1990 yil. Motor, korobka, zadni moslar zo'r, ramasi butun. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5700 dollar, oz-moz kami bor. Manzil Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu avtomobilni ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ traktori sotiladi. Bu traktorning texnik holati, motori qora motor, rullar gidravlika, hamma joyi soz holda, ishlab turgan texnika. Bu texnikani olish kerak va ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 70 million so'm moz-moz kami bor. Manzil Namangan viloyati 3 tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan Yumus traktori sotiladi. Bu traktorning texnik holati, yurib turgan texnika, ishga soz holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 25 million oz-moz kami bor. Manzil Navoiy viloyati Karmon tumani. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan T28 traktori komplekt puligi bilan birga qo'shib sotiladi. Bu
Bu traktörün yılı 1990 yıl. Hamacı söz halatta işe tayyor halde durdu. Bu teknikten alış gerek ve tındırma işle açış gerek. Narhiye gelirken bu sakın narhi 25 milyon az maz kamer var. Manzil Samarkand viloyati Urgut tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizde növbettaki satılaydıgan texnikamız mana bir ekranda görünüp durgan acayip sarsitenada bo'lgan 3 kolzalı MZ80X traktorimiz satıladı. Bu traktorun yılı 2022 yılının oxiri, past 2023 yıl. Hiç qayrı ochilmagan, hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Bu texnika o'zi ko'p ishlanmagan, faqat filichkada yurgan texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 270 million so'm, oz-moz kami bor, variantga ham bor, avgust oyigacha deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Farg'ona viloyati Quva tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan ham olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sassenada bo'lgan Svelka agregat sotiladi. Bu agregatning hamma joyi soz holatda ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 35 million so'm, moz-moz kami bor. Qo'shimcha zapchastlari ham bor, ular ham qo'shib beriladi deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan traktor sotiladi. Bu traktorning yili 1989-yil, hamma joyi soz holatda ishga tayyor holda turibdi. Bu texnikaga qo'shimcha pullik va moli agregatlari ham qo'shib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 40 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Jizzax viloyati Baxmal tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarini mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holda bo'lgan girdil agregat sotiladi. Bu agregatning hamma joyi soz holatda. Bu agregatni olish kerak va ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, 5 million so'm oz-moz kami bor. Manzil Jizzax viloyati Do'stlik tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Akamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolzali T28 traktor sotiladi. Traktor yili 88-yil, motor korobka umuman ochilmagan, hamma joyi radnoy. Akklimator satrlari yangi, 3 baloni yangi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefonda kelishtirib beramiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Andijon viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. O'chayan kim o'sin skeli ham. To'rtta rasm video ham bor edi tashla. Kabinaning ichlari, mo'ylari,
Taylar görünmez. Motor çarpıp açılmayan diyorduk. Daha açılıyor yok dedi. Takiletken almasın bu yani. Bunu hemen özel mi? Ana ondan çıktı mı açar? Aç aç aç. Aç aç aç. Bu. Patfani de açmıyor. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan hamma joyi soz bo'lgan MTZ traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 36 million so'm o'zmoz kami bor. Manzil Jizzax viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamga bog'lanib, akamizning o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ traktor sotiladi. Bu traktorning texnik holatiga keladigan bo'lsak, motori qora motor. Korobka motorlarda umuman rasxod yo'q. Xullas kalom hamma joyi soz holdagi texnika. Bu texnikani olish kerak va ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 48 million o'zmos kami bor. Manzil Farg'ona viloyatida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 xil MTZ80 traktori sotiladi. Holati yaxshi, vamlari ishlaydi, forsing apparat qora motorni qo'yilgan, kalitda yuradi. Xullas hamma joyi soz holdagi texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 30 million ozmos kami bor. Manzil Sirdaryo viloyati Yangiyer shahrida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sustainable bo'lgan T28 traktori sotiladi. Bu traktorning yili 1984-yil. Hamma joyi yaxshi ishlab turibdi. Kalitda zavod bo'ladi. Elektr apparatlari bo'lgan. Xullas kalom hamma joyi soz holdagi texnika. Bu texnikani olish kerak va ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 32 million so'm o'zmos kami bor. Manzil Buxoro viloyati Jondor tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Gitti mi? Ha, olayıp mı? Mamın traktör satıladı. T28 3 kalisa. İşlep durup da hemme cahı sağ salıttı. Balonlarım 60-70%. Hemme cahı işleydi. Ha, arka damandan. Hamma dokumentlar joyida.
Vamlar hammaca işleydi. Balınlar nermenli. Onu bitem ondan. Sivit tivit hemen yüksesi boğar. Hazır bu tatlı kursetedi. Narhını gelişsek cingirçke bağlanayım bari ikide. 9-42 bağlan. Bunu yem kuşağımız narhını gelişsek. Traktör işlep durupdu. Yani yerde kultivasyası var. Maslama açıcıl 90, 60, 70, 80 bulan. Narhını gelirsek şimdi hep kuşağımız. Ana. Düşü bir. Buldun mu? Narhını 25 milyon diye yapıyoruz. Bir kısım kâmi var. Surxondaryodan. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 kolchali MC80 traktori sotiladi. Bu traktor yurib turgan texnika, bu texnikani olish kerak va ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 60 million ozmas kami bor. Manzil Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanining Qoraturba qishlog'ida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani sotib olishingiz mumkin.